Qashqadaryo viloyati bugungi kunda o'zgacha tus olib, kun sayin nufuzi, chiroyi ortib borayotganligi kishini quvontiradi. Bunday yuksalishlarda Qashqadaryo viloyatida istiqomat qilayotgan, ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan jamiyat a'zolarining ham bu yo'lda alohida o'rinlari bor. Kelgusidagi vazifalar haqida o'ylash fursati kelgan. Bir davra suhbatida juda yaqindan uzoq tahlillar yuritdik. Bu davra suhbati Qashqadaryo viloyatida ko'z og'izlar ijtimoiy harakati kecha bugun ertaga deb nomlangan edi. Mana shu davra suhbatini 3 qismga bo'ladigan bo'lsak, avval kechagi kun haqida, ya'ni kim tarix haqida suhbatlashdik. Shundan keyin bugunni manzarasiga o'zimizcha bir baholar berdik va kelgusidagi vazifalar haqida to'xtaldik. Kelgusidagi vazifalarimiz katta marralarni ko'zlaganligimizdan dalolat beradi. Fuqarolik jamiyatini rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shib kelyotibmiz. Mana shu hissani miqdorini, salmog'ini oshirishni o'zimizga reja qilib olganmiz va bugun ta'kidlanganidek O'zbekiston ko'z og'izlar jamiyati shaffoflik sohasida o'tkazilgan reytingda agar katta 20 talikdan o'rin olgan bo'lsa, Qashqadaryoda ham biz mana shu top 10 talikdan o'rin olishni o'zimizga reja qilib qo'ydik. Mana so'nggi 5 yilga e'tibor beradigan bo'lsak, biz Qashqadaryo viloyatidagi tuman tashkilotlari va umuman viloyat bo'limi sa'y harakatlari bilan yoshlarni sportga jalb etish, ta'limga jalb etish, kasbga qayta tayyorlash va kasbga tayyorlash, ko'rishda nuqsoni bo'lgan kishilarga ish beruvchilar uchun psixologik yordamlarni ko'rsatish juda ham ko'paydi. Endi buni nomma-nom sanash mumkin, sanash uchun vaqt yetmaydi, lekin bugungi kunda biz maqtanishga arziydigan yo'nalishlarimizdan biri bu para sportni viloyatimizda keng rivojlanishiga hissa qo'shish va respublikada, hatto jahonda bizni viloyatimiz a'zolarini nufuzli maydonlarda mamlakatimiz va viloyatimiz sha'nini himoya qilib kelayotganligi faxrlanishga arziydi. Bundan tashqari bizning jamiyatimiz nima deydi, shu jamiyat a'zolarini brayl yozuvida savod chiqarishlari uchun ham individual tartibda ishlar olib boradi. Xabaringiz bor, ayni vaqtda respublikamiz bo'ylab ko'z ojizlar jamiyatining 90 yilligi keng ko'lamda nishonlanmoqda. Qashqadaryoda ham ushbu tantana munosabati bilan 1-chi va 2-chi bosqichli tadbirlar bo'lib o'tdi. Qashqadaryo viloyati 18-chi sonli ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan bolalar uchun mo'ljallangan bu internat maktabidamiz. Bugun aynan ushbu maktabda 300 ga yaqin bolajonlar tahsil oladilar va yotoqxonalar bilan ta'minlangan. Shunday ekan, bugungi kunda aynan ko'z ojizlar jamiyatining 90 yillik shodiyonalari aynan mana shu yerda boshlandi. Joriy yilda butun mamlakatimizda O'zbekiston ko'z ojizlar jamiyatining 90 yillik yubiley tadbirlarini tashkil qilish bo'yicha hukumatimizning chora-tadbirlari belgilangan. Bir qator hududlarimizda, bir qator viloyatlarimizda mana shu tadbir keng nishonlandi. Bugun Qashqadaryo vohasida mana shu tadbir belgilangan. Biz mana shu Buxoro viloyatidan qatnashib turibmiz. Juda bir yaxshi taassurotga ega bo'ldik. Mana hozirgi o'tayotgan tadbir bizning hozirgi mana shu Qashqadaryo viloyatidagi jamiyatimiz fidoilari, bir qator korxona tashkilot rahbarlari aynan mana shu ixtisoslashgan davlat ta'lim muassasasida tahsil olib, jamiyatimizning turli sohalarda, turli bir jabhalarda o'zlarini faolliklarini ko'rsatib kelishmoqda. Maktab sharoitini ham biz tanishib chiqdik. Maktabda barcha o'sha bolajonlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Shu bilan birga Qashqadaryo viloyati ko'z ojizlar jamiyati mamlakatimizda o'ziga xos bir
alohida o'ringan mavqega egaki, viloyatda ijtimoiy sohalarda juda bir katta yutuqlarga erishib kelinmoqda. Bu barchasi albatta hukumatimizning mana shu bizning nogironligi bo'lgan shaxslar, qolaversa nogironligi bo'lgan jamoat birlashmalariga qaratilgan e'tibordan deb bilaman. 90 yillik tantanaga bag'ishlangan tadbirning 1 va 2 bosqichlari tumanning barcha bo'limlarida hokimliklar bilan hamkorlikda o'tkazildi. Tadbirning 1 bosqichida jamiyat a'zolari haqida yig'ilganlarga ma'lumot berildi. Yoshlarimiz tomonidan bildirilgan takliflar shundan iborat bo'ldiki, jamiyatni tadbirlarini yoshlar uchun jozibali qilish, yoshlarga yangidan yangi ish o'rinlarini, mehnatda mashg'ul bo'lish imkoniyatlarini ochib berish hamda sportni yangi turlarini, harakatli turlarini bundan ham keyin ko'proq amaliyotga joriy etishni o'zimizga asosiy marra qilib olganmiz va bunda O'zbekiston hukumati prezidentimizning ko'maklaridan umidvor bo'lib turibmiz. Albatta kelgusida ko'z og'izlar uchun ham intellektual ish o'rinlarini, ham qo'l mehnatiga bo'lgan ish o'rinlarini ko'z og'izlar uchun ko'proq tashkil etish niyatidamiz. Bizlarda asosan ish faoliyatini yuritish jarayonida baribir qiyinchilik bo'lsa-da, asosan bizlar bor kuch mehnatimizda mana shu kelajak avlodimizga, yosh avlodga qo'limizdan kelguncha o'qimishli, bilimli inson qilib tarbiyalashda prezidentimiz aytganidek, 3-chi rezonansni barpo qilish uchun o'z so'zimizni aytishga harakat qilamiz. Mana qo'ldan kelguncha mana shu farzandlarni voyaga yetkazib barkamol avlod qilib tarbiyalashda, oliy ma'lumotli, ziyoli inson qilib, xalqqa kerakli inson qilib tarbiyalashda o'z mehnatimizni ayamaymiz. Ko'z ojizlarda faqat ko'z bo'yicha muammo shart emas, unda asosan qalb uyg'unligi, bu narsa uchun katta bir mehribon yurak bo'lsa yetarli. Qarshi shahrida va Qashqadaryo viloyatida istiqomat qilayotgan ko'z ojizlar jamiyatining tadbirkorlik yo'nalishida ko'plab yutuqlarni sanab o'tish mumkin. Hozirgi kunda jamiyatga qo'shayotgan hissamiz shundan iboratki, bizni mana shu ma'lumot olamiga ma'lumot tifli axborot majmuamiz qariyb 15 yildan buyon faoliyat ko'rsatyapti. Bugun biz o'sha ko'z ojizlarga xizmat qiladigan bir yaxshi kunlarda turibmiz, yaxshi ko'z ojizlarimizni xizmatida bo'lyapmiz deb o'ylaymiz. Bu ko'z ojizlar uchun kitoblar chiqarish hammamizga ma'lumki, oson narsa emas, bir muncha qiyinchiliklarni tug'diradi. Shunday bo'lsa ham bizni bo'ynimizga mana shu qiyinchiliklarni olgan holda uyda o'tirib qolgan ko'z ojizlarimiz yoki ishlayotgan ko'z ojizlarimiz yoki student ko'z ojizlarimiz uchun bir necha turdagi kitoblar chiqaryapmiz. Shulardan hozirgi kunda ko'z ojizlar uchun yo'l harakati qoidalari degan kitobni chiqaryapmiz. Bundan tashqari badiiy asarlar chiqaramiz. Masalan, O'tkir Hoshimovning 2 eshik orasi, 2x2=5. Bundan tashqari ko'z ojizlar konstitutsiyasi yoki bo'lmasa ko'z ojizlarimizni ustafini hozirgi kunda ko'z ojiz do'stlarimizga kitob Braille nusxasidagi kitob shaklida tarqatmoqdamiz. Qashqadaryo viloyat ko'z ojizlar kutubxonasi Qarshi shahrida faoliyat olib borayotgan bo'lib, kutubxonamizda 10 mingdan ziyod foydalanuvchilar qatnab turishadi. Ular kutubxonamizdagi mavjud adabiyotlardan foydalanishadi. Chunki viloyatimizdagi kitoblar soni 70 mingtadan oshadi. Bizning viloyat kutubxonamizni shaharlar va tumanlarda 14 ta filial kutubxonalari bor. Bular orqali biz qishloqlarda yashovchi, shahar, tuman hududlarda yashovchi kitobxonlarga ham alohida xizmat ko'rsatamiz. Bizning asosiy maqsadimiz nogironligi bo'lgan shaxslarga axborot kutubxona tizimini takomillashtirish, ularni kitobga bo'lgan mehrini oshirish, bilim darajasiga alohida e'tibor berishdan iborat. Bundan tashqari biz yoshlar bilan shug'ullanishga,
yoshlarni hozirgi davr adabiyotlari bilan tanishtirishga, ularning ma'rifatini yuksaltirishga alohida e'tiborni qaratamiz. Chunki bizning hozirgi vaqtdagi kitobxonlarimizning yarmidan ko'pi ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni tashkil etadi. Viloyatimizda keyingi yillarda juda sezilarli darajada mana inson qadri, inson omili, mana bu yil har bitta tumanimizda mana shunday 90 yillik bosqichlar bo'lib o'tdi tumanlar kesimida. Mana bugun endi viloyat kesimida bo'lib o'tyapti. Bundan tashqari tumanimiz, viloyatimiz homiyliklarida har bir tumanlarda 10 tadan kishilarni yo'qlovlarini qilib o'tdik. Uyma-uy. Bu faqat haligi bular bilan cheklanib qolmaymiz. Bizda viloyatimiz bo'yicha 2 ta korxonamiz mavjud. O'quv ishlab chiqarish korxonalari. Men Koson o'quv ishlab chiqarish korxonasining direktoriman. Yana shunday korxona Qarshi shahar markazida bor. Bizda jami bo'lib 28 ta ishchi xodimlar ishlaydi. Bularda 28 nafari imkoniyati cheklangan shaxslarni tashkil qiladi. Bizning korxonamizda asosan ko'rpa to'shak, choyshablar to'plami va sabzavotlar yetishtiriladi. Bu cho'tka mahsulotlari ishlab chiqarish bilan band ko'z ojizlarimiz oy-moy shaxlarini olib yaratilgan sharoitlardan prezidentimizdan hamma jamiyat a'zolarimiz mamnun. Shu o'rinda Qashqadaryoda ilk marotaba sportning harakatsiz emas, balki harakatdagi yo'nalishlari bo'yicha ko'z ojizlar jamiyati a'zolari o'rtasida tashkil etilgan ko'plab sport turlari mavjud. Biz mana O'zbekiston ko'z ojizlar jamiyati Qashqadaryo bo'limi, O'zbekiston Milliy Paralimpiya qo'mitasi Qashqadaryo bo'limi bilan hamkorlikda bir necha yildan beri ishlab kelamiz. Shu sportning harakatli sport turlarini viloyatimizda ko'z ojizlar o'rtasida rivojlantirib kelyapmiz. Ilgarilari bundan 10 yillar avval faqat ko'proq shaxmat, shashka sport turiga e'tibor berilgan bo'lsa, mana shu yaqin shu 2013-2014 yildan boshlab sportni harakatli sportlar, ya'ni shu paradzyudo, para suzish, 5x5 futbol, yengil atletika bo'yicha viloyatimizda mana shu sportni rivojlantirib kelyapmiz. Mana bu sport turlari bo'yicha masalan, paradzyudo bo'yicha sportchilarimiz O'zbekiston chempionlari chiqishdi, xalqaro musobaqalar g'olibi chiqishdi. Para yengil atletika bo'yicha ham xuddi shunday para osi o'yinlari g'olibi, para o'yinlari g'olibi chiqishdi. Undan tashqari mana 5x5 futbolimiz yaqinda rivojlanib keldi. U bo'yicha ham 2 marta O'zbekiston chempion bo'lishdi bizda shu viloyatdagi ko'z ojiz bolalar. Hozirda 5 nafar sportchimiz para futbol bo'yicha 5x5 futbol bo'yicha terma jamoasi a'zosi hozir Toshkentda bo'layotgan o'quv yig'in mashg'ulotida. Undan tashqari mana para dzyudo bo'yicha ko'rib turganlaringizdek sportchilarimiz shug'ullanishyapti. Mana shu bilanchidan o'sha boya aytganda xalqaro turnirlar g'olibi bor. Bir nechtasi O'zbekiston chempioni bo'lishdi. Hozirda ham yana yaqinda 25-27 iyun kunlari Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan O'zbekiston chempionatiga mana shu o'quv yig'in mashg'ulotimizni o'tkazyapmiz. Umuman aytganda shu viloyatimizdagi ko'z ojiz bolalarning hammasini shu paralimpiya sport turlariga jalb qilib shug'ullantirib, shu yuqori natijalar kutib kelyapmiz. Bizda ko'z ojiz bo'lgan va ko'z ojiz bo'lmagan bolalar bilan juda yaxshi aloqada bo'lamiz. Ular bilan maslahatlashib turamiz, do'st bo'lganmiz ko'plar bilan. Lekin biz ulardan ham ko'proq yutuqlarga erishishga harakat qilamiz. Men kelajakdagi rejalarim jahon chempioni bo'lish, paralimpiyada qatnashish nasib bo'lsa, ulardan ham ko'proq yutuqlarga erishish bo'ladi rejalarim. Men bu jamiyatning 90 yilligi bilan hammani tabriklayman. Biz bizga berilgan imkoniyatlardan juda ham xursandmiz. Bu e'tiborni natijasida nasib bo'lsa oqlab, birinchi o'rinlarni olib, nasib bo'lsa bayroqimiz ko'klarga ko'tarish. Viloyat hokimligi tomonidan chora tadbirlar ishlab chiqilib, chora tadbirlar asosida tadbirlarimizni davom ettiryapmiz. Mana shu chora tadbirlar asosida ishchi guruhi
tasdiqlangan ishchi guruh raisi sifatida har bir tadbirlarni yuqori saviyada o'tkazilishiga bosh-qosh bo'lib albatta qatnashib kelyapmiz. Xususan mana ular bilan birgalikda suzish bo'yicha musobaqalar tashkil etildi. Bilasizmi, bunaqa musobaqalardan ko'zi ochiqlar ibrat olsa arziydi. Yigitlarimiz shunaqangi ravon, shunaqangi tekis suzib o'zlariga loyiq bo'lgan mukofotlar bilan taqdirlandilar. Undan keyin ko'z ojizlar jamiyatlari tomonidan ishlab chiqilgan mahsulotlar ko'rgazmasi tashkil etdik. Bu ko'rgazmaga mana shu mahsulotlardan sotib olish imkoniyati bo'lgan muassasalarimizni taklif qilib, u muassasalar tomonidan shartnomalar asosida ushbu mahsulotlarni sotib olishlarini ta'minlashlari bo'yicha ko'rsatmalar berdik. Bugungi kunda mana shu qalb ko'ri bilan ko'radigan fuqarolarimizda qanchalik olqishlasak, ularga qanchalik sovg'alar bersak, ularga qanchalik mukofotlar bersak arziydi. Ko'zi ojiz bolalarga rubob, g'ijjak, yangi takrorlaganimdek doira dutordan ders beramiz. Yoshlarimiz imkoniyatiga qarab o'rganadilar. Bizda endi musiqada Braille sistemasida o'qiydi bular, qo'l bilan sarmalab harflarni taniydi. Alfabetimiz Braille alfabeti deyiladi. Nota ham albatta. Albatta musiqa bu Braille alfabetining asosida mana o'zimizda yassi harflarda chiziqlar orqali bo'lsa, bizda nuqtalar orqali harf notalarni o'rgatamiz. Bizdagi notalarni o'rganishda juda endi murakkablik tomonlari ham ma'lum darajada bor. Chunki har bir taktni, ikki taktni ko'rib, yodlab chalmasa chalib bo'lmaydi. Shuning uchun ham sal murakkabligi bor, lekin qobiliyatli bolalar o'zlashtiradi. 90 yillik muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa ana bir yoshlikda aytgan ashullarimizdan bitta xirgoyi qilib bersam ma'qul tushsa bo'ladi. Bo'yingdan o'rgulay sanar qolmadi. Bo'yingdan qomata guli navrastay bog'ilata vada ana qaddu ana husnu ana ko'rgan emas bunday latonda kishi ko'rgan emas bunday latonda qayu bir lafni tahrir turman. Qashqadaryolik jamiyat a'zolari ichida nafaqat sportchilar, balki xalq hofizlari, san'at va madaniyat yo'nalishlarida fidokorona mehnat qilayotganlar talaygina. Aziz teletomoshabinlar, demak biz bormiz ko'rsatuvning navbatdagi soni Qarshi shahridan tayyorlanyapti. Demak, Qarshi shahridagi maxsus ixtisoslashgan madaniyat maktabidamiz. Bu yerda albatta Nishon Avazov shogirdlari va o'zlarini 90 yillik bayram shodiyonasiga tayyorgarlik ko'rayotgan jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Nishon aka, bayramlar muborak bo'lsin. Bugun bayramga qanaqa tayyorgarliklar bo'lyapti endi? Bayramga juda qizg'in tayyorgarlik bo'lyapti. Avvalambor hammani shu bayram bilan tabriklayman, jamiyatimiz a'zolarini. Ularga sog'lik, salomatlik tilayman, hamisha sog' bo'lsin. Ishlariga qut baraka tilayman. Endi bayramga biz ham quruq kelmaganmiz. Ikkimiz degan kuy bor, shuni chalib bermoqchiman sizlarga. Yangi kuy. Alloh sizlarga hamisha madad bersin, sog' bo'linglar. Qani rahmat, eshitamiz birgalikda. Marhamat. Bu
90 yillik bayram tadbiriga bag'ishlab o'tkazilgan tantanada jamiyatning fidoilari va jamiyat a'zolari ichidan san'at va madaniyat xodimlari, tadbirkorlar esdalik sovg'alar va ko'krak nishonlari bilan siylandi. Respublika katta rahmat, xursandman, hurmatli. Ishim esimdan. Endi ozgina xabar beraman. Bosin izlaring. Bayram dasturxoni atrofida aytilgan iliq so'zlar, yaxshi tilaklar va yangragan kuy-qo'shiqlar jamiyat a'zolarini ko'ngillarini yanada quvontirdi. O'zimizni jamiyat a'zolarimiz bo'lgan yetuk san'atkorlarimiz bilan xizmat qilmoqda, ommaviy axborot vositalari ishtirok etmoqda va tadbir ancha ko'tarinki ruhda kechyapti. Biz bir safta jurnali tahririyati mana shu ko'zojlar jamiyatini bir matbuot ko'zgusi sifatida hududlarda bo'layotgan bayram tadbirlarini mushtariylarga yetkazish, jamoatchilikka mana shu jamiyatda qilinayotgan ishlarni targ'ib qilishda aslo charchamaymiz. Zilom zilom suvlarida